O'zbek xalq maqollari. Maqollarimiz manzur bo'lsa, like va podpiska tugmasini bosing. Dalaning ko'rkiga ishonma, odamning pokiga. Daraxt bir joyda ko'karadi. Dard boshqa, ajal boshqa. Dardi borning darmoni yo'q. Dilda bo'lsa, tilga kelar. Devorning ham qulog'i bor. Dili to'g'rining yo'li to'g'ri. Do'st hisobi dilda. Do'sti nodondan, dushmani dono yaxshi. Do'stsiz oshim, tuzsiz boshim. Do'stni do'stidan tani. Do'stni so'rab sina. Do'stlashmoq oson, ajrashmoq qiyin. Donoga ilm, ilm, nodonga essiz ilm. Dunyo yig'ib netarsan, bir kun tashlab ketarsan. Daryo suv bo'lsa ham, it tili bilan suv ichadi. Dardsizga dardingni aytma. Dunyoni suv olsa, o'rdakka nima g'am? Dunyoga qanday kelgan bo'lsang, shunday ketasan. Dushman bitsa ham, dushmanlik bitmas. Daraxt kesuvda, arra bolta do'st bo'lur. Daraxt sop bermasa, bolta kesolmas. Darding bo'lsa bo'lsin, qarzing bo'lmasin. Dushmaning ojiz bo'lsa, diya so'rama. Dushmaning sichqon bo'lsa ham, kuching arsloncha bo'lsin.